Endi xudodan so'raymiz. Jem avtosalonining rahbarlariga avtosalonlarni ochishlarini, yurtdoshlarimiz maza qilib tan narxida avtomashina xarid qilishlarini so'rab qolamiz. 80 ming, 70 ming, 60 ming, 60 minggacha yurgan bo'lsa, bemalol kelib, avtomashinangizni tashab, bu yerdan yangi avtomashina xarid qilib ketishlaringiz ham mumkin. Barter. Gentralarda 16,5 mingdan sotdik fullarini. 17 mingdan to'g'ri bersinlar olamiz. Ruscha ayting, O'rta Osiyo bo'yicha bu programma qaysidir salonlarda bormi, yo'qmi deb turib ruscha tushunib. Поэтому это будет ноу-хау для Узбекистана. Aziz yurtdoshlar, bu O'zbekiston, O'rta Osiyo bo'yicha butun Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, butun O'rta Osiyo bo'yicha nomer 1 bo'ladi. Bu ham juda ham katta pulga qilinyapti. Hali yana bitta programma qilyapmiz. U programmamiz shunday bo'ladi. Yurtdoshlar, mana call center'dan telefon qilib, ba'zilari tusha olmay qiynalib turibdi-ku. Shundaqa programma yaratyapman, u ham do'stlarimiz uchun. U yerda xodimlar o'tirmaydi. U yerda Robert gapiradi. O'shandaqa bo'ladi, uni o'rnidan men gapiraman. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men Rahmonali Mirzayev, sizlarga qanday yordam bera olaman? Deb Robert meni ovozimda gapiradi. Pulni. Va 10x nima bo'ldi? 10x lar tug'ildi-yu o'ldi. Monzalar ham xadavoy sistemasiga gap yo'q. Kimlar uchun saloni? Kimlar uchun bo'lgan? Kimlar uchun foyda yo'q? Kimlar uchun zararliga? Bo'ldi, boshiga. Zarar joyi ham bor, foyda joyi ham juda ko'p. Xalqimiz uchun foyda, ba'zi bir insonlar uchun zarar bu. Labo. Ben de yine Nexia 3 soranları, Nexia 3 kara rengi, ok rengi, Cobalt mekanike Zeus rengleri yine. Bu yerde Somi Kinder Blue diyen rengi boyuna mekanike. Mekanike de demek vibrala köp. Ben de Darkman Blue diyen, avtomat karopke, Cobalt avtomobilleri, Shot, Masla. İyi bir anda Tracker, Gentra, Monza maşınlarım var. Lider Avto City avtosalonida. Avvalambor hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan Javlonbek Masharipov. Xudo xolasa bu videoyimizda Rahmonali og'amiz bilan birgalikda avtomobillar haqida ma'lumot, ya'ni narxlar nechik o'tibdi Toshkentda. 12 ta viloyat avtokredit nechik o'tibdi? To'liq ma'lumot xudo xolasa birgalikda savollarga javob olamiz. Ko'pchilik qiziqtirar savollar. Endi narxni olib o'ynatdik-ku. Bu yerda nechik ekan avtosalonda? Endi nechik usloviyalarda beriladi? Shartlari, sharoitlari hammasini ko'rib qolamiz.
Adres tushuntirib o'tkazamiz do'stlar, qaranglar. O'zgarish mostundan kelaverib, Sergeli mashina bozoriga ketaverasizlar. Chap taraflaringizdan Lider Auto City sariq zdaniya bo'ladi. Agarda sizlarda Yandex navigator bo'ladigan bo'lsa, Toshkent shuning. Logat, mana ana logo, ya'ni bukvalar. Nishob yozilgan bo'lsa, shunda poisk parasizlar. Rossiyadan bo'lsa, Qozog'istondan bo'lsa, navigator sirasi ishini belgilab beradi, xudo xolos. Sergelida joylashgan. Xo'p, 12 ta viloyat ham avtokredit bor. O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'i nazar, faqat bir dona pasport bilan olib ketib bilasizlar. Mashina oldingizda ichinda bonuslari, gostinitsalari bor. Xudo xolosa, buni ham o'tashyatamiz. Hammasi shu tsipravka. Yangi massasini minib ketasizlar. Bankomat tayyor, pul yechaman desangizlar. Bank ichanda, notarius ichanda, bank hamma ishlari shu yerda bitib ketadi. Xudo xolosa. Mana. Adam kirib rahmonamiz jon kuydirib ishlaydi, bilasizlar. Ganda reception, yan mijozlarga grafik chiqarib beradilar. Mashinalarni yaldirab tayyor turadi. Monzalar ham bor yana. Xolosazlar. Bir beş atmosfer neyle? Arun, çerçemeyesin Rahman ağa. Tınç mısınız? Çerçemeyesiniz. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm, aziz yurttaşlar. Bana yana kuruş turganımızdan Bağoyat'ta kursamız. Cavlamlı yukamdı. Anca. Ye, mikrofon. Kara ekran kılın adı mı verilir? Rık. Zakon yok. Anca yurttaşlarımız bana Cavlamlı yukamdı. Her bir kegen klientimizde hiç bulmaganda 10 tasıdan 4 tasi siz so'raydi. Javlonbek bormi? Video qilmay turibsiz, rahmonlar. 4 oy bo'ldi hech chiqarmaganmiz. 3 oy to'ray bo'lib qoldi Javlonbek. To'g'risi, Javlonbek ukam bilan video qilmaganimiz sababi Javlonbek ukamni o'zi ham hozir Xorazmdan, Urganchdan avtosalon ochib qo'yibdi. Alloh ham ishlaringizni rivojini bersin. Doim aytganman, birgaman, yoningizdaman, bosing gazini deganman. Rahmat. Xuddi shunday, meni jigarim ukam bo'lib qolasiz. Alloh ham ishlaringizni rivojini bersin sizga ham. Aziz yurttaşlar, bana endi Javlonbek ukam geldi. Qana qadar savol javoblar bo'lsa, mana shu klientlarda oldi da mana nima deydi? Oddichasiga bemalol hech qanaqa tayyorgarchiliksiz mana videoni boshladik. Sraz boshlab yuboramizmi? Bilasiz-ku, bizda undaqa tayyorgarchilik, nima deydi? Unaqa narsalar yo'q. Uyushtirilgan so'zlar unaqa narsa yo'q. Bizda dildagi so'zlar chiqaveradi. Aziz yurttaşlar, aha. Gapingizni oldim. 12 ta viloyat ham chiqarib beraveramiz. 12 ta viloyatga ham beriladi bemalol. Nuks bo'ladimi? Farqi yo'q. Buxoro, farqi yo'q. Daryo, Qashqadaryo. Lyuboy joydan, lyuboy joydan kelaverishsinlar. Xo'p, endi narx-navolar bir tushib oldi deganingizga savoliga javob. Birinchisi, banklar yopildi. Banklar yopilganda oluvchi kamayib ketdi. Oluvchi ko'pdi, lekin ularga berishda imkoniyati bo'lmadi. Avtokredit qilib shuni hisobiga bozorda narxlar tashadi. Kam to'lov bilan. Shunday. Shunday. Ba'zi bir do'stlarimiz aytishi mumkin, aka, demak, narxlarni ko'tarilishi bankka aloqasi bor ekanda, deb turib aytishi mumkin. Har bir narsaga aloqasi bor. Jem avtosalonni yopiqligini o'zi bir katta bir fojia. Ochiqcha gap, yurtdoshlarimiz, xalqimiz uchun mashina olaman deyapti. Mashina olaman deb turib, jon kuydirib turgan yurtdoshlarimiz uchun agar Jem avtosalonlari ochib qo'ysa bor-ku, yuba 100 ta bank ochib qo'ysa ham bor-ku, narxlar tushib ketadi. Ha, chunki do'konlarda mana xohlagan davlat bahosida ol degandan keyin narxlar davlat bahosida bo'ladi-da. Bizlar nima qilamiz? O'sha 4000, 5000 puli bor bo'lgan odamlarga avtokredit qilib 300, 400 dollarni qo'yib sotaveramiz. Shuni hisobiga. Yana aytmasinlar, demak, banklar odamlarga berayotganligi uchun mashinalarni narxi shunaqa qimmatmi? Unga ham aloqasi bor ozgina. Talab ko'p bo'lgan sari narxlar xuddi shunday oshib boradi. Mana bundan oldingi videolarimizga, yurtdoshlarimizga aytgandim. Instagramda ham chiqib oldingiz degan. 4 million. Necha prosmotr oldi? 4 million prosmotr Instagramda? Nimani o'zida yo'q. Nima edi? Shortsmi? Shortsda Instagramda bo'ldimi? 4 million bo'lib ketdi ana. Boshqa bir kanal bizni videomizni olib turib qo'yib yubordi. U videoda men bosh to'lovini aytganman. U yerda uje odamlar qisqartirib 5000 6000 dollarga Cobalt Gentra bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin desam, ba'zi bir endi nima deydi, yurtdoshlarimiz, oddiy sodda yurtdoshlarimiz 5000 6000 dollarga Cobalt Gentra chiqib, naq pulga berib olib ketsa bo'ladimi deb turib o'ylaganlar.
Onda qaymaz. Bosh to'lovi 5000 6000 dollar deb aytganman-da. Sal tushunmovchilik bo'lganda hisobiga promoter juda ham sezilarli darajada 4 million tepaga qarab ketib qoldi. Ko'rdim, qarasam rekomendatsiyada Rahmon olib chiqib yotdi. Xo'p, deyman, xo'p, deyman, hamma yuk tashabdi Rahmon aka, Rahmon aka deb. Oh, qolgandim. Aziz yurtdoshlar, mana yana Javlon ukam bilan ko'rishib turganimdan to'g'risi juda ham xursandman. Mana sizlar so'ragan Javlon ukam yana Toshkentda Lider Auto City mehmoni. Mana video qilib, xudo xolasa sizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, barchasiga javob berishga harakat qilamiz. Xo'sh, endi esa yurtdoshlarimizni qiziqtirib turgan narx-navo boshlaymizmi? Ha. Hozir bu videomizda kredit asosida, ya'ni oldindan to'lov va oylik to'lov aytib o'tib ketaveramiz. Oylik to'lov va bosh to'lov haqida gapirib o'tib ketamiz. Oldiroq aytgandim, bir hafta oldingi videolarimda yurtdoshlar 15 kun oldingi videolarimda mashinalar ko'tariladi, ko'tariladi deganimda ba'zi bir negativchilar yoki bo'lmasam o'sha meni so'zimga ishonmagan insonlar, do'stlarimiz, ular nima deyshti? Rahmon aka mashinani sotib olish uchun shunaqa deyapti, deyshti. Gentralarni 16,5 mingdan sotdik fullarini. 17 mingdan to'g'ib bersinlar olamiz. 17300 dan to'g'ib bersinlar olamiz. Avtomat, full. Avtomat fulluni. Yo'q, u baholar qoldi bir 15 kun oldingi gapida. To'g'risi, Cobalt'larni 14,5 mingdan sotdik fullarini. 15,5 mingdan o'zimiz olib 16,5 ming, 16 mingdan sotdik. O'zimiz 15,5 mingdan olgan Cobalt'larni 14,5 ming, 15 mingdan sotdik. 500 dollar zarariga sotdik. Misolda Javlonbek. O'shanda ishonishmadi. Ey, bular mashinani sotib olish uchun odamlarni qiziqtirib, narxlar ko'tariladi, ko'tariladi deyapti. Yo'q, men bilgandim. Chunki o'zini har biznes sohasini o'zini nimasi bor-da. Mana oddiy misol qilib aytaman yurtdoshlarga. Sholichilar biladi qachon sholisi ko'tarilishini. Bug'doychilar ham biladi qaysi vaqtda bug'doyi ko'tarilishini. Mevachilar biladi mevalari tugaganda haligi meva saqlaydigan skladlarga solib qo'yganda qanaqa narxlar ko'tarilishini biladi. Yo, to'g'rimi gapim Javlonbek? Albatta. Biznes har bir soha biznes sohasidagilar ular biladi qachon narx ko'tarilib, qachon narx tushishini. Men shuni ayta olaman, endi bu yerga narxlar agar avtokredit, banklar ishlab turadigan bo'lsa, endi nima deydi? 1000, 1.5 ming dollar mana shunday oshib, 500 dollar oshib boraveradi. 7-8 oy oldin Gentralarda 19,5 mingdan avtokredit qilib berganmiz. Hozir mana bu svetlar chiqqanini hisobiga narxlar ozgina tashadi va banklar yopilganida odamlar qo'lida 4-5 ming dollar bilan sarson bo'lib qolishdi. Ular niyat qilishgan axir. Ba'zilar aytadiki, Rahmon aka naq pulga olgan yaxshi, baribir naq pul. Konechno, naq pulga olganga nima yetsin? Siz naqdan kelishtirib berasiz. Ha, konechno, naq pulga ham beramiz. E, barter ham qilib beramiz. 2018-yil, 19-yildan baland bo'lgan avtomashinalarni olib qolib, 2023 qilib. Bugun almashtirmasangiz, aziz yurtdoshlar, ertaga almashtirasiz baribir. Bu yil almashtirmasangiz, xuddi shu razinsa bilan yanagi yil almashtirasiz. Bu yerda faqat farqi nimada? Eski mashinada, rabochi mashinangizni yana bir yil haydagan bo'lasiz. Bugun avtomashinasini 10 so'mga sotib, yangi avtomashinani 14 so'mga xarid qildi. Mashinalar ko'tarilib ketdi. Rabochi mashinasini 12 so'mga, 13 so'mga sotadi-da, narigi ko'tarilgan mashinasini yana 17 so'm, 18 so'mga oladi. Razinsa baribir shu. Bugun almashtirsa ham shu, bir yildan keyin almashtirsa ham shu. Shu uchun aziz yurtdoshlar, avtomashinangiz rabochi bo'lsa, 80 ming, 70 ming, 60 ming, 60 minggacha yurgan bo'lsa, bemalol kelib, avtomashinangizni tashab, bu yerdan yangi avtomashina xarid qilib ketishlaringiz ham mumkin. Barter. Barter. Trade in barter shunday. Hozir qarang, og'a, beda dar 3 xil rang bor-da hozir. Shunday. Oq, 4 ekan. Rangini narx o'zgaradimi? Endi qarang, Javlonbek, uni o'zingiz ham shuni ichida yuribsiz. Dartmon blue. Mana bu svetlar, ozgina arzonroq, zev svetlar, oq bilan qora baland, balandroq. Shu bizda ham shuna. Bular arzonligining sababi sveti uchun deb aytishlari mumkin. Ozgina miqdorda ha, sveti uchun ham, lekin aslida undaqa emas. Mana bu svet hozir trendga chiqib ketdi, juda ham xalq sevadigan yaxshi bir nima deydi, chiroyli, Dartmon blue, to'q ko'k svet, qorong'uda turganda qop-qora bo'lib turadi, quyoshda, yorug'da turganda to'q ko'k sinli bo'lib turadi. Bu avtomashinamizda esa full, hamma narsasi bor, lyuki bor. Magnetofoni. Sakadiskada magnetofoni bor. Magnetofoni ham bor, hattoki
İyi arka oynalar ya, manandaki karın kara ettirilgen. O? Gördünüz mü? Style. Pony full. Arka oynalar geçe bana kara ettirilgen. Bana bunlar diye, bana ozu şuna kadar çıkı yaptı bana. Cüdeyim çıroylu. Arkası tanyarovka. Tanyarovka şart yemez, rast kod kerimez. Olduğu ham kut şimdi 50 faizlik tanyarovka vurup koyadı. Cüdeyim bir çıroylu bölüp turadı. Bu avtomaşinalarımızda boş dolu 5200 dolar bilan çıkadı. 5000 dolar, 5200 dolar bilan. Aylık dolu ise 5 milyon 660 bin simde taşkil kılaba. Yani başıda dolar tölüydü, kanalını aylık dolu sum tölüydü. Sumda tölüydü. 5 yıl ya. Sumda tölüydü. Fakat pasport bile. Fakat bitti pasport ya. İyi ayıtı ötkenimde üylengen bülse, ayolunun rozilik arızası gerek bölgede. Uzaktan getiren bülse. Uzaktan keletken bülse. Ayolu yurtuda turgan bülse yem, erkek hocayını keseyem. Hocayın nomiga rasmiylashtiriladi. Rasmiylashtirilganda ise eri xotin mol mulkiga aylanadi. O'shanda zapretga qo'yish davrida ayolining rozilik arizasi shu joyda turib, viloyatdan bitta notariusga yuborib olsa, 5 daqiqada arizasini olib, bizga rasmini tashlasa ham, biz bu yerda zapretga qo'yib, shu va'da qilganimizdek, bir kun ichida deb turib, va'da berganmiz, 5-6 soatda chiqarib yuboriladi aslida. 5-6 soatda любой joydan kelsin. 5-6 soatda avtokredit qilib chiqarib beraman. Lekin bir kun deb olinadi muhlat. 5-6 soatda javob. Ertalab kelgan odamni, abet soat 11-12 gacha kelgan odamni daje kechki paytgacha chiqarib yuborishga 99% kafolat beraman. 1% esa Allohdan. O'zining regionini nomerini taqib ketadi. O'zining regionini nomerini taqib ketadi shu joyni o'zidan. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Mabodo davlat sistemasi bazasi ishlamay qolganda u bir oyda bir, ikki oyda bir bo'lib qoladi, notarisda ishlamay qoladi yoki GAIda ishlamay qoladi. O'shanday holatlarda faqat bir-birimizni to'g'ri tushunib, poddeshka qilib tursak, bas. Videoda 6 soat, 7 soat deyizu degan savollar bo'lib qoladi. Agar bo'z ishlamay qolsa. Ha, unda lekin hali unday holatlar bo'lmadi. 1-2 marta bo'ldi. Mabodo davlat tizimlarida qandaydir nosozlik ro'y berib, ertasi kunga ishlari qolaydigan bo'lmasa, 5-6 soatga chiqarib yuborishga inshaalloh imkoniyatimiz qurbimiz yetib turibdi. Rossiyadan kelgan hozir programmamiz ana akamiz Serdana ishlab turibdilar, mana aka. Xudo xolasa programmalar haqida ham u arz Moskvadan kelib turibdi. Zdravstvuyte. Dedi-ku. Как дела, братан? Tinchmi? Charchamayapsizmi? Xo'p, Sergey aka, mana shu sizlarga aytib o'tgan programmamiz bo'yicha glavnisi Rossiyada yashaydilar. Sergey aka, можно на русском, полный на друзья. У нас программа какой программа? Ozgina chuchut bo'lsa ham, nima savet, как эта программа, какой программа? Chuchut aytib o'tib ketsangiz bo'ladi. Мы занимаемся автоматизацией салона Лидер Автосити, системой комплексных бизнес-процессов. От момента закупки машины, приемки машины, отгрузки. И достигаем такого результата, чтобы был эффект, как в Макдональдсе, получив номер заказа, соответственно, по очереди. Клиент ожидал, когда его заказ будет готов с минимальным количеством людей внутри салона, соответственно, чтобы каждый сотрудник понимал, что он будет делать в нужный момент для того, чтобы обеспечить максимальное качество клиента. Конечно, это сделано для того, чтобы каждый клиент, соответственно, получил минимум времени, понимал, когда закончится его заказ, чтобы получить машину как можно быстрее, с максимальными выгодными условиями, которые ему расскажут. Откуда будет знать клиент, допустим, он сидит, ждет, да, допустим, а в Макдональдс зашел, ты видишь, что твой заказ готовится. Да, я понимаю. Точно так же будет, да? Да, здесь в данном случае сейчас идет этап настройки внутренних процессов, который, соответственно, будет выглядеть также в табло у клиента. Приехал смотрит, да, все его готов, там машина готова. Да, на каком этапе, соответственно, сколько времени до окончания его заказа останется. Русча, я think Орта Осио бойча, бу программа кайсыдыр салонларда бар мы, йок мы деп туруп, русча чын. В СНГ такая программа. Да, какой, нет, другой салоны. Да, вот вторичка. Есть такой программа другой салоны, чтобы или ну, в России. А в Узбекистане есть? В Узбекистане я не видел, в России тоже не видел такую. Видел просто автоматизацию. В Казахстане, в Таджикистане или Кыргызстане чтобы такой программа есть? Было такого уровня, нет, я не видел еще. Поэтому это будет ноу-хау для Узбекистана.
Az yurttaşlar bu Özbekistan, Orta Asya boyunca, bütün Kazakistan, Tacikistan, Türkmenistan, bütün Orta Asya boyunca. Spasiba, Sergey aka. Numara 1 bo'ladi. Bu ham juda ham katta pulga qilinyapti. Hozir Sergey akani bitta o'zini ko'rgan bo'lsalaringiz, bular 12 ta bola, bular IT sohasi bo'yicha programmist, bular banklarda tizimini to'g'rilab beradigan programmist bo'ladi. Bular kichkina pulga qilinmaydi. 5000, 10000, 20000 dollarlik programma emas. Bu qimmat turadigan programma. Xuddi masalan mana yurtdoshlarimiz hozir mana Yandex'ga ulanib qanday maza qilib yurishibdi. Necha minutda, 3 minutda keladi, 2 minutda keladi dedi-ku. Maza to'g'risi juda ham bu qulay bo'ldi Yandex degan narsada. Bu sistemamiz ham bu yurtdoshlar uchun, bu ham yurtdoshlar uchun. O'zbekistonimizni rivojlantirishga bir kichkinagina hissamiz bu ham. Mana shu o'rgandim programma. Zo'r ekan lekin. Kalendar aylantiribdi. Bu hali qarang-a, klient keldi, o'tiribsizlar. Допустим, уже документлар ketib turibdi-da, tabloda ko'rsatib turibdi. Sizning zakazingiz nomer olmoqqa ketdi, nomer keldi, garovga kirasiz. Hali uje ko'rib o'tirasiz-da. Hamma narsani. Qarab, hamma narsani qarab o'tiradi. 15 daqiqadan keyin notariusga sizni chaqirishadi. Qaysi salonda borunaqa narsa? 10 daqiqadan keyin bankka o'tirishingiz mumkin. Sizning hujjatingiz tayyor bo'lib qoldi. Hamma narsa aytib turadi. Hamma narsani. Siz ishchilaringiz ham bo'ladi ekan-da, shuni telefonda ko'rib o'tiradi-da. Shunday. Bera boshing kerak, bera boshing kerak. Har kim o'zini bo'ladi-da, nomer olish. Hali yana bitta programma qilyapmiz. U programmamiz shunday bo'ladi. Yurtdoshlar mana call centerdan telefon qilib, ba'zilari tusha olmay qiynalib turibdi-ku. Shunaqa programma yaratyapman, u ham do'stlarimiz uchun. Ochiqcha gap, qiynalmay ertaga bir maza qilib, mana shu joyga kelganda yana ham maza qilishlari uchun yoki telefon qilganda, shunday bo'ladi-ku. Telefon 100 ta odam qilsa, 100 ta odamga bir vaqt o'zida javob beradi. U yerda xodimlar o'tirmaydi. U yerda Robert gapiradi. Mana ba'zi bir yurtdoshlarimiz biladi, Alesani misol, to'g'rimi? Telefondan bor-ku Alesa. To'g'rimi? O'shandaqa bo'ladi, uni o'rnida men gapiraman. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men Rahmonali Mirzayev, sizlarga qanday yordam bera olaman? Deb Robert meni ovozimda gapiradi. Pony. Qanday siz yor nima qilyapsiz? Shov-shukr boryapsiz. Ye, конечно, bu hech qayerda yo'q hali. Keyin nima deydi? Sizni qanday avtomashina qiziqtiradi? Dedi-a? Knopka bosing, knopka bosing deb haligi narsalar o'lib ketdi, unda qanday narsalar emas. Sizni qanday avtomashina juvoy gaplashadi? Qanday avtomashina qiziqtiradi desa, Gentra. Qanaqa sveti? Ovozaki gaplashadi. Oq, qora yoki Dartmoor Blue yoki Zev svet. Bizda shunday avtomashinalar bor dedi. Menga dedi, misol qora svetdi-da. Yurilgan bo'lsinmi yoki yurilmagan bo'lsinmi dedi. Yurilmagan bo'lsin, 5 probek bo'lsin, full bo'lsinmi dedi. Yoki komplektatsiyasi narxi arzonroq bo'lsinmi deb turib, bemalol odam bilan qanday gaplashsa, shuni bemalol xolasalar yarim soat xohlagan savollarini beradi. Shunday programma yaratyapsiz. Yarataman, uni ham yaratyapman, uni ham. Bemalol 100 ta odamni bir vaqt o'zida qabul qiladi. 1000 ta odamni qabul qiladi kerak bo'lsa. Bir vaqt o'zida ajdaniga tushdim, unga tushdim. Xohlagan savolni men siz bilan qanday gaplashyapman? O'shanda men yurtdoshlar bilan gaplashaman. Faqat meni o'rnimda Robert gapiradi. Pony. U hech qaysi avtosalon hech qayerda yo'q unda qanarsa. U faqat iPhone telefonga qilingan, u ham chala. U ham chala, lekin buni to'liq qilib biz juda ham chiroyli qilib joylashtiramiz. Xo'p, faqat Lider Avtositi. Bu faqat Lider Avtositida bo'ladi. Xo'p, demak, az yurtdoshlarga mana tushuntirib o'tdik. Tyomni sini i jigarrang Zev svetlari 5200 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi esa 5 million 633 ming so'mni tashkil qiladi. Bundan oldingi videolarimda aytib o'tgandim. 4000 dollar bilan chiqadi, 3800 dollar bilan chiqadi deb turib, bank mana shu avtomashina misol 10000 dollar bo'lsa, o'sha vaqt shu avtomashinaga 9.5 ming dollar yoki 10000 dollar beraman deb turgan edi. Endi nima deyapti? Yo'q, men bu avtomashinaga 8.5 ming dollar beraman deyapti. Atsenkani vashi pasaytirib o'rganini hisobiga bosh to'lovi ko'proq, oylik to'lovi kamroq chiqyapti. Unda 4000, 3800 dollar to'laganda oylik to'lovi 6 million 6200 dan chiqib turadi. Endi bunda esa 5 million 600 ming so'mda tashkil qilyapti. Boshidan esa 5200 dollar bilan hamma rasxoti ichida, oformlenia, nomer, texpasport, zapret, sug'urtasi, mulk baholashi va komissiya uslugasi barchasi shuni ichida. Shu 5000 necha dedingiz? 5200 dollarni ichida mana aka. 5200 ni beradi, bo'ldi. Shunday. Bitta.
kafesini içib oturadı, 4-5 saatda çıxdı, avtomashinasını haydab çıxıb getdi. İndi kredit lazım, bunu düşündürüb öt getəli. Əgər də hazır 60 ay ko 5 il, doğrumu? 5 il alıb durub 5, 6, 7 ay içində üzüb təşəsəniz də kreditlərinizi qalan yilini yoki aylanı hesablamayın. Məsələn 5 il aldınızsa, 6 ay içində üzüb təşədinizsə 4 ilə 6 ayını hesablamayın. Hesablamaydı. Şunaqa. 6 aylık faiz, 6 ayda rəçət qılmaqçı bölsələriniz 6 aylık faizini aladı. Qalan 4 ilə 6 aylığının faizi kesilib getiladı. Şunaqa. Lakin ağa proqramı öldürür yatırsınız. Proqramı yaman böldü lakin. Bu Orta Asiya boyunca judayam, nima deydi? Çiroyli judayam. Bu avtomashinalarımız prostoy diskada bo'ladi, il lyuki bo'lmaydi. Bu avtomashinalarimiz, avtomat korobka, lekin lyuksuz variantlari. Xo'p. Bu avtomashinalarimiz esa 4800 dollar bilan 5000 dollar bilan chiqadi. Buni ham oylik to'lov esa 5 million 660 ming so'mni tashkil qiladi. Xo'p, endi esa Cobalt avtomashinalarimiz juda ham xalqimiz, yurtdoshlarimiz yaxshi ko'radigan, ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, Gentra baribir yana o'zini ko'rsatyapti. Aqa Onix nima bo'ldi? Onixlar tug'ildi-yu o'ldi. Monzalar ham xadavoy sistemasiga gap yo'q, lekin baribir Monzaga yetib olyapti. Monza avtomashinasini boshida 24 ming, 25 ming sotilgandi. Hozirgi kunga kelib bu avtomashinamizning narxi ham tan narxi, naqd pulga bo'lsa 19800 dollarga tushib qoldi. Biz Gentralarni sotdik 19,5 mingdan. Sizda bormi? 6 oy oldin. Gentrani bahosi qoldi. Men aytmoqchi bo'lganim, ko'p kommentariyalarda yozishgan katta bolalar baribir Gentra avtomashinasiga qaytishadi deb qo'yibdi-ku. Nimaga? Sababi bu avtomashinalarimizda hali servislar mavjud emas, zapchaslari ham mavjud emas. Shuni hisobiga men har doim aytib o'tganimizdek, legendarni Gentra baribir o'z kuchini ko'rsatadi. Siz ham Gentra yaxshi ko'rasizmi? Gentra, конечно, men Malibu'dan ham Gentra'ni yaxshiroq ko'raman. Ochiqcha, Monza avtomashinamizdi. Xo'p. Bosh to'lovi 7650 dollar bilan chiqadi. Barcha rasxodlari ichida boshqa joylarga o'xshab ozgina yolg'on gapirib yuboramanda, keyin to'g'rilaymiz. Bosh to'lovi 6,5 ming, 6 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovingiz 5,5 milliondan chiqadi deyishadi. Bu so'zlar yolg'on. Haqiqiy sizga grafik kerak bo'ladigan bo'lsa, 7650 dollar bilan chiqadi. Barcha rasxodlaringiz shuning ichida, oylik to'lov esa 6 million 270 ming so'mni tashkil qiladi. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, 19700, 19,5 ming dollarga olib ketishingiz mumkin. Avtokreditga bo'lsa 21 ming dollar qilib beramiz. Bu haqiqiy avtokreditga shunaqa narx aytiladi. Ba'zi joylarga o'xshab avtokreditga 20 ming dollar qilib beramiz deb turib, mana bu grafiklardan odamlarni aldab, kiydirib, plus minus chiqarsa bo'ladi-ku. Bemalol 1000, 1,5 ming, 2 ming ham o'g'irlik qilsa bo'ladi. Bemalol. Qancha xolasa shuncha o'g'irlik qiladi. Chunki telefondan aytilgan so'z, og'zaki aytilgan so'z hech qachon hujjatda chiqarib berilgan bilan to'g'ri kelmaydi. Men aytayapman-ku, men chiqarib bergan grafikka qo'l qo'yadi mijoz, bizni ham xodimlarimiz qo'l qo'yadi. Ishi bitgandan keyin xuddi o'shanday grafikdan bankdan qog'oz olib ketishadi. Yurtdoshlarimiz sevar Cobalt avtomashinalari. Bizning kayfimiz. Mana bularni ham orqa oynalari mana bunaqa tonirovkalik chiqyapti mana. Bu och Dartmon Blue svet, ko'k, och ko'k svet. Xo'p. Mana bu qora svet, bu avtomatmikan? Ha, avtomat ekan. Avtomat. Xo'p. Cobalt. Xo'p, mana bu Cobalt'larimiz, ya'ni koreshniy svet, zev svet avtomashinalarimiz bosh to'lovi 4300 dollar bilan chiqadi. Hamma rasxod. Hamma rasxod ichida. Rasxodlarni olib tashlaydigan bo'lsam 3000 dollar bilan chiqadi. Har doim aytib o'tganimdek, aziz yurtdoshlar, e'tibor beringizlar. Ba'zilar aytishi mumkin, mana bu bankda uslubga yo'q, mana bu bankda u yo'q, hamma bankda bor. Ba'zi sizda ichiga yoyib tashlangan, ba'zi sizda yoshirilgan, ba'zi sizda esa faqat sotuvchilarda so'zida yoshirilgan. Aslida unda emas. Sistemasi bir xil. Banklar nima uchun Capital Bank lider? Liderga o'xshab birinchi o'rinda. Ochiqcha gap, avtokredit bo'yicha Capital Bank
oldindan birinchi o'rinda bo'lib kelyapti, hozirgacha birinchi o'rinda. Capital Bank yopilganda ko'rdingiz-ku, narxlar qanaqa bo'lib ketdi. Shu uchun endi az yurtdoshlar, Allohdan so'raymiz. O'tgan qalla men har doim so'ragandim, narxlar tushsin, narxlar tushsin deb turib, narxlar tushdi. İyi yana ko'tarila boshladi. Endi xudodan so'raymiz. Jem avtosalonning rahbarlariga avtosalonlarni ochishlarini yurtdoshlarimiz maza qilib tan narxida avtomashina xarid qilishlarini so'rab qolamiz. To'g'rimasmi? Maza qilsin. Maza qilsinlar, yurtdoshlar maza qilsin. Xo'p, demak bu avtomashinalarimiz Dartmouth Blue, bu ko'k sveti, stalnoy svetlari bu avtomashinalar boshida bosh to'lov $4,300 bilan chiqadi, oylik to'lov esa $4,800,000 so'mni tashkil qiladi yurtdoshlar. Xo'p, qora, oq svetlari. Aninaxon. Xo'p, qora svetlari, oq svetlari $5,400 bilan chiqadi. Oylik to'lov esa $4,800,000 so'mni tashkil qiladi. Full, hamma narsasi bor, abeslarigacha bor. Oladigan joyingizdan albatta e'tibor bering. Avtomashinalarda ba'zisi full deb aytishadida, lekin sizlar bor ishonib u joylarga borganlaringizda yo ABS'siz, yo prostoy diska, yoki ikkita orqasida eshigi prostoy ma'nodagi ruchkali shunaqa bo'lib chiqadi. Bizda esa undaqa emas. Aytildimi? Full saka diska, ABS hamma narsasi bor. Bemalol ishonib kelishlaringiz mumkin. Bu avtomashinalarda tan narxi $5,400 bilan chiqadi. Barcha rasxodlari shuni ichida. Yana shoshiling yurtdoshlar. O'tgan qalla aytganimda mendan xafa bo'lishganda ba'zi birlari, meni tushunadiganlar emas. Chunki meni tushunadiganlar ular biznesni tushunadiganlar. To'g'risi Javlonbek. Men qo'l narxi ko'tariladi degandim. Davlat bahosini o'zi $9,000,000-$10,000,000 ko'tarilib ketdi. Davlat bahosini o'zi. Qo'ldan tashqari qo'lda yana $800-$700 ko'tarilib ketdi. 1.5-10.15 million. 10-15 million ko'tarilib ketdi-da avtomashina. Yana ko'tariladi. Yana ko'tariladi. Xolosay savol bering, yana nimaga ko'tariladi deb turib. U savolingizga ham javoblar tayyor turibdi. Ochiqcha gap. Ko'tarilmay turaversin. Ko'tarilmasin, iloyam. Ko'tarilmasligini tarafdorimiz Javlonbek. Iloyam bizga desa tushsin. Tushsin. Lekin siz bilan bizni qo'limizda emas-da. Yurtdoshlarimiz aytgan qani edi Rahmon akani o'zi Jem zavodiga direktor bo'lsa, xo'jayin bo'lsa, boshliq bo'lsa deganlar, rahmat. Meni o'shanga loyiq ko'rganlaringiz uchun, menga ishonib bu so'zlarni aytganlaringiz uchun mingdan ming rahmat. Alloh ishlaringizni rivojini bersin. Xo'p, demak bu avtomashinalarimiz bilan ham tanishtirib o'tamiz. Mexanik ham bo'la. Javlonbek nimagadir Nexus 3 o'ldi-da. Bilmayman nimaga. Savdosi nima bo'ldi? Vaqti savdosi yo'q. Savdosi yo'q. Mana shu mashinalarni 13,500 dan sotdik. Avtokreditga 12,500 dan o'zimiz olganmizda, $708 qo'yib sotganmiz. $12,700, $12,500 qilib qo'yibman. 5 probek, 0 avtomashina. A bir 20 dona oluvdik. O'shandan bir 3-4 tasi qolib ketdi. Lekin ko'p so'rashadi Nexia uchun. Nimaga? Bilmayman, mana ke yotibdi. U savdo lidida turibdi. Ha, mana kelib olib ketyapsizlar, bir 4 tami qoldi. 4 ta qoldi. Buni ham Nina. Nina. Nexia 3 ga olib kelgan grafik. Bir 4 dona qoldi. Sotib yuboraman, keyin shu bilan Nexia 3 olsam, faqat avtomat olaman, mexanik olmayman. Mexanik. Qorasi ham bor buni, oqi ham bor. Mexanika qiziqadi o'g'lim. Nexia 3. Bu 0 narsami? 0, 0. 23. 22. 23 yo'q, buni bilasiz-ku o'zingiz ham. Bu zavoddan 23 ta oldik, bir 2 oy oldin oldik. 2 oydan 2 oyda 20 ta olgan bo'lsak, birovda 20 ta shunaqa Nexia 3 chiqib qolgan ekan, to'lagan ekan bir biznesmen akamiz. O'shandan yurtdoshlar tushunganlar tushundi. Bu tal hozir ko'p yozilib sotadiganlar. To'g'risi siz bitta video tashadi, video chiqargansiz-ku avtosalonga. Aha, shartnoma ochildi. Shartnoma ochildi, mana kayda hamma. U yerda borganlarning 80% hammasi mosh olib sotarlar edi. To'g'risi. Biz nima deydi, oddiy xalqimiz, masalan, men o'zim ham bilganim ham yo'q, sezganim ham yo'q. To'g'risi. Men ham syomkaga bordim. Syomkaga. Uspet qilib qoldim. Shu yo'llar baklab probka, nima bo'lyapti deb kirsam, kalla yarashmadi, ha. Oynalarni sindirib kirishdi-da. Uxlab yotibdi, ha. Ko'rpaga ko'rpa to'shaklar bilan keldilar. Salonni oldida yotishibdi. Kechki 2-3 yotibdi ko'rsatdi. Ana shu odamlarga avtomashina kerak emas ular, umuman kerak emas. Uyida bor ularda avtomashinasi. Endi bizneslarida. To'g'risi.
Buni ham esa GM zavodimizni o'zi qilib qo'yibdi, shu ahvolga solib qo'yibdi. Ochiqcha gap. Xafa bo'lmang. GM zavodini boshliqlari, rahbarlari, zamlari bizdan xafa bo'lmang. Bizlar xalqimiz uchun, yurtdoshlar uchun ozgina ochiq haqiqatda aytyapmiz. To'g'risa. Biz yomonlab turganimiz yo'q, ozgina xalq vaqtini postoyno ochib qo'ysa bo'ladi-ku. Yo'q, shuni qanaqa qilib ular biladi, biz bilmay qolamiz. Shunga hayron qolaman-da. Tushundingizmi? Foydalanamiz. Shartnomaga yozadiganlar. Shartnomaga dehqonlarimiz bilmay qolyapti. Dehqonlarimizga bir telefonlariga SMS yuborsam, palon vaqtda palon ochiladi deb. Yo, hech bo'lmasa bir hafta 10 kunmi ochib qo'yish kerak, bir oymi? Вообще ochib qo'yish kerak-da o'zi, konkretni. Вообще ochib qo'yish kerak, ochiqcha gap. Nexus 3 avtomashinamiz. Mana kesin yurtdoshlar, mana shuni ko'rsatay, olib kelinglar videoni, mana. O'zini narxiga qo'yib qo'yibman mana aka. 12.5000 tan narxi, 12.5000 ni olganmiz. Mana shu Nexus 3 ni sotgan odam ham ko'rib turgandir shu grafiklarni. 22-yil, lekin texpasporti 22. Biz ba'zi birovlarga o'xshab 22-23 demaymiz. 23-yilda 8-oyda olingan mana shu avtomashina 2 oy bo'ldi yotibdi. $4,250 bilan chiqadi. Barcha rasxodlari shuni ichida. Oylik to'lovlari esa 3,950,000 so'mni tashkil qiladi. Aka buni olib turib, Yandex taksida ulanib, tirikchilik qilsa, tahsil qilsa. Aka 4 million nima u? 3,5 million to'g'risi bemalol o'ynab to'lasa bo'ladi. Yana aziz yurtdoshlar, shu narsani aytib o'tishim kerak. Oilangizda bitta o'zingiz ishlaydigan bo'lib, men faqat Yandex qilaman deb turib, avtokredit olishingizni maslahat bermayman. Issiq jon, odamda to'g'risi kasali bor, sog'i bor, har videomga aytaman, bizlarda maqsad odamlarga narsa tiqish, sotish emas. Maqsad ularda sharoitidan kelib chiqib, avtomashina o'zi qani edi, hamma yurtdoshlarimiz ham shu narsa xarid qilmoqchi bo'lgan odamni sharoitidan ko'rib, qarab, bilib, so'zini olib turib narsa sotsalar. To'g'risida undaqa emas. Qiziquvchang qanchadan qancha odamlar qiziquvchang bo'ladi. Ochiqchada og'iz keladi-da, havas ketadi. Havas boshqa. U oyma-oy vaqtida to'lov qilib, o'z bir narsani olganda mas'uliyat degan narsa boshqa narsa-da, to'g'risi. Havas bilan mas'uliyatni ikkalasi boshqa-boshqa dunyo. Havas qilasan, olib qo'yasan, ertangi kuning nima bo'lishini bilmaysan. Men aytmoqchi bo'lganim nima? Oilasida 2 kishi, 3 kishi ishlab turgan, yo ota-onasi hali bosh bo'lib turgan, bolalari 2-3 ta farzandi o'g'li bor, shu oilaga hammasini daromadi bitta joyda bo'lgan odamlar qo'rqmay olsa bo'ladi. Lekin bitta o'zi yolg'iz bo'lib, oyiga men taksi qilib toparman deb tavakkal qilishlariga men qarshiman. Men maslahat bermayman. Avtokredit qilib olmasinlar unaqa qilib. Ochiqcha gap. Men qiynalib turib, ular ertaga dili og'rib, men bilmay qilib qo'ydim shuni, bekor olib qo'ydim degandan ko'ra, dili og'rigandan ko'ra qiynalgan vaqtida akukasi yordam berib yuborsa, sal podeshka qilib yuborsa. Yo'q, men aytganim ma'nosi, prosta hozir arenda Toshkentda viloyatdan kelib arendaga necha puldan olishyapti masalan kuniga mashina bir kunda? Bir kunda 200 ming so'm. Masalan shu mashina necha pulga oladi bir kunda? 150 ming so'm. Masalan oilaviy sharoiti shunaqa siz arendaga maslahat bermayman olishlarini. Yo'q, hozir shunaqalar bor-ku, masalan arendaga olib yuribdi. Bor. Kuniga 250, 200 ming so'm to'labdi, masalan. Bir oyda u 4-4.5 million pul oladi. 4.5 million shunaqa to'laydi. Uning hisobiga, uchi bundan olib turib mashina o'ziniki. Конечно. Qayda birisi? U birovni nomida turadi. Shuni aytmoqchi edim sizga. Yo, endi uy gapingiz ham to'g'ri. Arendaga olgandan ko'ra oldindan bosh to'lovini to'lab o'ziga olgani ming marta afzal. Конечно. Arendatorni to'g'risi boyitgandan ko'ra ochiqcha gap. Pulni olib ket. Pulni olib ket. Yo, u aytayapman-ku. Nima bo'lsa o'zingniki bo'lgani yaxshi. Hamma narsani o'zingniki bo'lgani yaxshi-da. Shunaqa. Xo'p, demak, oylik to'lovi 3,950,000 so'mni tashkil qiladi. Agar haqiqatdan ham oladigan insonni yoniga tura oladigan akukasi yoki ota-onasi bo'ladigan bo'lsa, unda qo'rqmay olishlarini maslahat beraman. Yolg'iz bitta o'zi keladigan boshqa joydan daromadi bo'lmasa, unda avtokredit qilib olishlarini maslahat bermayman. Qiynalib qoladi. Ochiqcha gap. Menga maqsad mashina sotish emas, meni boshqa bizneslarim ham bor. Xudo xolasa, ularni ham kelajakda kelgusida ko'rsatib o'taman. Xo'p, ikkinchi salon qachonsamiz axir? Inshaalloh, ikkinchi salonimiz bor deysiz, ko'rdingiz-ku? Tez kunda, juda ham tez kunda, inshaalloh. Sal yuritib olaylik. Ikkinchi ochiladigan joyimizni yurtdoshlarga foydasi mana. Xalqimiz uchun. Uni ham tushuntirib beraman. O'tdi bir ozgina manalar narxini aytib o'ramizda, zerikib qolmasliklari uchun. Uni ham
kimler uchun xizmat qiladi, kimler uchun zararligini aytib beraman. Nima dedingiz? Tamam. Mana shu aytilgan so'zlarni borki, kesib-kesib boshiga qo'yib yuboring. Kimlar uchun? Kimlar uchun bu? Kimlar uchun foyda yo'q, kimlar uchun zararligi? Bo'ldi, boshiga. Zarar joyi ham bor, foyda joyi ham juda ko'p. Xalqimiz uchun foyda, ba'zi bir insonlar uchun zarar bu. Gapim. Zo'r. Uni ham yurtdoshlarim uchun qilyapman. Xo'p. Gentra mexanika avtomashinalarimiz yaqinginada, ukingina abezli bo'ladimi, abezsiz bo'ladimi, full bo'ladimi? 3700-3500 dollar bilan chiqarib berib turdik. 20-chislogacha olinglar, olinglar deb zor qaqshadim. Oldi. Ishonasizmi? Kuniga 25 ta, 20 ta mashina sotdim. Siz nechta sotasiz bir kunda? Jalonbek bilasiz-ku. Yo'q, men bilaman, shuni videoga ham aytib qo'yaman. Sirmi? Ya sir emas, meni do'stlardan yoshiradigan sirim yo'q. Nimaga deng? Meni o'zi butun yurtdoshlar, xalq shu avtomashina olgani kelgan odamlar ham sherdi ko'rib, o'zi biladi nechta mashina sotiladiganini. Avtokreditchilarni kechki 6-7 o'tibdi o'zi shu vaqtgacha. Avtokreditchilarni o'zi ham biladi, buni liderda nechta avtomashina sotilishini juda ham ko'p avtokreditchilar qiziqadi. Avtokreditchi do'stlarimizni ham omadini bersin, ishlariga rivojini bersin, karvon ko'p rizqi bo'lak deydi. Mana shularga ham bo'lsin. Ular ham menga o'xshab, mana shunday avtomashinalarni sotib, bizni ham duo qilishsin. To'g'risi, aytadiku, karvon ko'p rizqi bo'lak deb. Omadlarini bersin. Faqat ulardan bitta iltimosim bo'ladi. Nima iltimosim? Yurtdoshlarni chaqirganda aniq grafik bo'yicha chaqirishlarini iltimos qilib qolgan bo'lardim. Yurtdoshlarimiz, xalqimiz sarson bo'lib, assalomu alaykum. Sarson bo'lib qolmasliklari uchun ba'zi bir joylarda ko'ryapmiz, 2000 dollar bilan, 3000 dollar bilan, falon pul bilan deyapti. Borganingizdan keyin sotilib ketildi. Men o'zim telefon qildim. Yolg'on, hammasi yolg'on. Bironta to'g'risi, endi mo'sh ba'zi joylarga surishtirmagandirman, masalan, boshqa avtokreditchilarda bir 15 ta avtokreditchilarga telefon qilib ko'rdim. Men bu svetini aytdim, yoki abessizini aytganman, yoki bu svetimdan qolmay qoldi. Kelavering, gaplashamiz. Kesangiz sizga arzon qildirib beraman. O'shandaqa gaplar. Borgandan keyin men odam jo'natib ham ko'rdim. Reklamada boshqa gap, javob boshqa gap. Javob. Lyuboy joyda aytganman-ku, aylanib grafiklarni kesinlar, olib qo'liga mana shunaqa grafik olib kesinlar, bersinlar. Da men oldimga kesinlar. O'shandan 200 dollar kam, ilojim yetsa 200 dollar kam qilib beraman. Agar o'sha odam yolg'ondan grafik chiqarib bergan bo'lishi ham mumkin-da. Bu so'zlarimizga qarab boradi-da, hozir qaytib keladi deydi, qaytib kelganda esa boshqacha qilib urib yuboradi. Tushuntirsizmi? A uni qanchadan qancha? 60% o'sha so'zlarimni eshitgan odamlar borib, avtokreditchilarni oldiga borib, qaytib kelib, aka tezroq ishimni bitirib bering, bosing, uje ko'rganimni ko'rib bo'ldim, deyapti. Ochiqcha gap. Xo'p, demak, Gentra mexanika avtomashinamiz abezlik fuli 5500-5600 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi esa 4 million 600 ming so'mda tashkil qiladi. Xo'p, buni abessizi bor. Abessizi bu mexanika. Bu mexanika abesslik fuli. Xuddi shuni abessizi bor. Abessizi 4,5 ming 4600 dollar bilan chiqadi bez abezi. Sizda bormi bez abez? Bor, bor. Oylik to'lov esa 4 million 630 ming so'mda tashkil qiladi abessiz. Bosh to'lov esa 4600-4500 dollarni tashkil qiladi. Buni ichida barcha rasxodlari, oformlenna, nomer, tex pasport, sug'urta, zapret, hamma narsasi ichida. Sparklarda narxini aytib o'tirmayman, sababi sparklarim juda ham kam. Ochiqcha gap. Buni aytib o'tamiz desa kechasi bo'lib ketadi. Ham sababi hozir videoyiz chiqquncha sotilib qolinsa klientlar telefon qilganda boyagi yolg'onchilarga qo'shilib men ham yolg'onchi bo'lib qolmay. Sparkimiz sotilib ketdi desak, ishonmasliklari mumkin. Shu uchun bu sparklarni kelganlarida yo call centerga telefon qilib, shu sparkni olaydigan bo'ldim, olib qo'ying, men boraman deganlaridagina bu avtomashinalarni narxini aytib o'tadilar. Chunki bulardan kam, bu aytgan avtomashinalarimda nimasi ko'p, tagi ko'p, tugamaydi, bor. Shuni hisobiga aytayapman. Bu aytilgan narx-navo ham bugun 24-oktyabr bo'lsa,
Birinci gün. Birinci günü, baribir bu videonu çıkarasız. 2 gün, 3 günden, 2 gün, 2 gün, 3 gün. 26-27 dolarda çıkarılıyordu bize. 5. Noyabrgacha ta'sir qiladi. Endi esa yurtdoshlarimiz sevar, xalq sevar Damas, Labo avtomashinalari bo'yicha bir aytib o'tamiz bosh to'lovni. Ketdik. Aksiyalar nima bo'ldi, aka? Aksiyalar bekor bo'ldimi? Nechik bo'ldi? Ya bu videoda yana narxni ola aytdik-ku. Ya qandaydir bir bonuslar beramizmi? Nechik o'tdi? Bonus yurtdoshlar uchun lider boshida chiqargan 20 litr benzin va 7 polik şu aytilgan o'z kuchida turadi. Gasinsacha. Gasinsa ham bemalol, gasinsa VIP, obetlari sherdan, benzini, poligi beriladi. Hech qachon u to'xtatilmaydi inshaalloh. Uni yurakdan qo'yib qo'yibmiz. Uni benzinni qo'yganimiz sababi manerdan chiqib 1 km yurmay o'chib qolmaslik uchun qo'yib qo'yibman. Chunki o'zim o'chib qolganman-da. Xalq dardi bilan ishlashimiz kerak-da ozgina. Poligda esa top toza narsaga oyoqni qo'yib to'proq qish vaqtida loy bo'lib qolmasligi uchun to'g'risi komfort maza qilib ketishlari uchun 7 poli qo'yib qo'yibman. Endi nomer pastavka uchun bozorga kirib yurmasliklari uchun nomer pastavka ham tekin qilib qo'yibman. Bola o'zi taqib beradi. Bolalarni o'zi nomeri bilan sherga taqib berishadi. Gasinsamiz albatta tekin. Любой время kelaversinlar, gasinsamiz tekin. Endi hozir siz 5-6 soat ichida bitiramiz deyapsiz-ku. Agar mabodo shuning suvchi bo'lib bir kunda o'tib ketadigan bo'lsa, o'tib ketadigan gasinsamiz tekin. Keyin gasinsa tekin deganlarim ular qanday odamlar qoladi? Savat kechki payt 3da keladilar, 4da keladilar, yo 6, 7da keladilar. Faqat oldi sotdisini qilib qo'yasiz-da, ertasi kun qolgan ishini qilasiz. Kechki payt kirib keladilar-da. Yo aylanib-aylanib boshqa joylarni ko'rib-ko'rib kirib keladilar. O'shani hisobiga kech kelib qoladi. Keyin ishini boshlaganimizda uje ertasi kunga majbur qoladi. Soat 5-6 dan keyin boshqa joylar ishlamaydi-ku. Biz soat 8-9 gacha ishlaydi notarislarimiz ham, bank ham, hamma joy. Lekin ularda ayolning rozilik arizasini olish uje o'sha kunga bitmaydi. Viloyatlarda soat 5 gacha ishlaydi notarislar, bilasiz-ku. Xo'p, aksiyani bekor qilganimizning sababi Javlonbek. Biz 3 dona mashin qo'ygandim. Qarasam, bizda oluvchi avtomashina xarid qiluvchilarni 70-80% imkoniyati yaxshi. Mashin olishga qurbi yetyapti. Avtomashina yutuq chiqqanda 80%-90% aniq qilib ayta olaman, o'shanday o'ziga to'qroq odamlarga yutuq chiqib qoladi. Bu bir. Ikkinchidan esa mana birinchisi masalan avtomashina yutuq chiqqanda o'ziga to'qroq odamlarga chiqib qolish ehtimoli 90%. Chunki imkoniyati juda ham kam bo'lganlar 20% kelib turibdi. Juda ham masalan qiynalib endi mashina olaman deb erishayotganlar. Qolgan 70-80% bolasiga olib beradigan yo bolasi otasiga podarka qilyapti. Ishlari yaxshi, Rossiyada yuribdi, boshqa joyda yuribdi. O'zi Rossiyada yurgan musofir yurtdoshlarimizni 80% odamlarga yordam qilib, birovlarga kartalariga pul o'tkazib beryapti-da. Bilasizki, nogironlarga, kambag'allarga shunaqa qilib turibdilar. Xayr-ehson qilib turibdilar. Biz o'sha avtomashinalarimiz o'shanday o'ziga to'q, yaxshi ishlab turgan odamlarga chiqib qolsa, birinchisi, masalan, xursand bo'lib qolmayapmiz-da. Keyingisi esa, ikkinchi tarafi, baribir yurtdoshlar aytadiki, o'zini tanish bilishiga berdi deydi. Haqiqatdan yutdi demaydilar. Men chuqur o'ylab ko'rdik bu narsa bo'yicha, o'zimizning akalarimiz bilan, to'g'risi yurtdoshlar bilan maslahatlashdik, yaqin insonlarimiz bilan shu narsaga bir bizga to'g'ri fikr bera oladigan insonlar bilan, ota-onam bilan, glavnisi maslahatlashganimda bolam undan ko'ra hech bo'lmaganda 5ta imkoniyating yetsa 10ta juda ham qiynalgan kambag'al odamga uy qurib berdi-da. To'g'ri. Bunga qanday qaraysiz? Zo'r. Uyi yo'q, joyi yo'q, masalan, turmush o'rtog'i yo'q, farzandi bilan ko'chaga qolib ketgan, masalan shunday odamlar bor-da, Javlonbek. Uyida yeyishga ovqati, daji go'shi yo'q odamlar bor. O'shanday odamlarni biz o'zimiz odam qo'yamiz, ular qidirib topishadi. O'shanday odamlarga esa yordam berib, hech bo'lmasa 2 xonali uy, 2ta dona uy, bir hojatxonasi, vannasi, tualeti, o'shanaqa sharoiti bor qilib, bir chiroyliroq qilib beramiz, bir etajli degan bir yaxshi fikrga keldik, ochiqcha gap. Uni avtomashina xarid qilgan yurtdoshlarimiz bor-ku. Sherda kerak bo'lsa barabanga tashlaydigan holatiga 100% ga tushuntirdim shu narsani. 100% biz rozimiz dedi. Biz rozimiz Rahmonali, shunday kambag'allarga bo'laydigan bo'lsa
imkoniyati chegaralanganlarga bo'ladigan bo'lsa, uyi yo'q, joyi yo'qlarga bo'lsa, biz rozimiz deyshta. Buni ham kommentariya qoldirsin, ha? Tushunasizlarmi? Konechno. Qanaqa qarashadi? Lekin menimcha zo'r ideya bo'libdi. To'g'ri emasmi? Masalan, bir imkoniyati yaxshiroq odamga chiqib qolsa, to'g'risi xursand bo'lmaysiz-da, ochiqcha gap. Kambag'al odamga chiqib qolishi 10%-da, 20%. Chunki o'ziga yaxshi, to'g'riroq bo'lgan odamlarga chiqib turibdi. Mana ko'proq mashina xarid qilishib turibdi-da. Shu uchun esa kommentariyada o'zlaringiz fikrlaringizni bildirasizlar. Yurtdoshlar qanday, to'g'ri fikrmi, noto'g'ri fikrmi? Aytishlari mumkin, Rahmon aka lavz qildingiz, endi bering deyishi mumkin. Degan bilan baribir u kambag'al odamga chiqib qolmayapti-da. To'g'risi. Undan ko'ra bir 5 ta yoki 10 ta imkoniyati bundayroq bo'lgan kambag'al, uysiz, joysiz qolib ketgan odamlar bor, o'shalarga birovlarga ishonib, mashinaliklarga tushib qolgan odamlar bor, uyini sotib olgan, yo ishonib berib qo'ygan, yo zalobga qo'ygan, boshqa, yo eri haydab yuborgan, shunday odamlar bor-da, yo eri nogiron bo'lib qolgan, shuna qiynalib qolgan odamlar bor-da, uysiz qolib ketgan, mana davlatda bir idoralarida, bir chekka chukkalarda yotgan odamlar bor. O'shalarga qilib beraylikmi degan fikrdaman. Kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirasizlar, aziz yurtdoshlar. Zo'r fikr. Endi esa Labo avtomashinalarimiz bilan, non topar, Damas avtomashinalarimiz bilan. Damaschilar bitta like bosib qo'yasizlar va Lider Auto City nimasiga o'tib turib bitta obuna bo'lib qo'yasizlar. Instagramiga, YouTube kanallariga Liader Auto City deb yozsalaringiz pastda turadi, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. O'zingiz bir bloger bo'lsangiz, bo'lmang. Menimcha 1 million podpishingiz uje yengnar edingiz. Shunda, shunda og'a, men bilmas ekanman, ochiqcha gap. O'zingiz kanal ochib, yurtdoshlarga foydali bo'lgan to'g'ri fikrlarni beradigan bo'lib, yurtdoshlar sizni kuzatib borayotgan bo'lsa, mana prosmotrlarimiz 300, 400, 500 ming, 700 ming, 800 ming, 900 minglari bor. Instagramda 4 millionlik prosmotrlarimiz bo'lib ketganlari bor. Uje biz bloger ekanmiz. To'g'ri. Ochiqcha gap. Xo'p, Damas avtomashinamiz 1000 bor uzr so'raymiz. 3000 dollar, 2800, 2000 dollar bilan chiqarib turdik. Atsenka bank tushirib o'rganini hisobiga 3800 dollar bilan chiqib turibdi. Damas avtomashinamizni oylik to'lov esa 3 million 190 ming so'mda tashkil qilib turibdi. 2800, 2000 dollar bilan chiqarib berganimizda Damas avtomashinalarimiz oylik to'lovi 3 million 800, 4 million so'mida. Oylik to'lov, bosh to'lov 3800 bo'lganligini hisobiga oylik to'lov esa atsenka kam berganligi uchun 3 million 190 ming so'mni tashkil qilib turibdi. Damas avtomashinamizda tan narxi naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 9700 dollar, 9.5 ming dollardan beramiz. Lubo joyda so'rasinlar. Narx shunaqa. Avtokreditga esa 10200 dollar qilib beramiz. 9700 naqd yo'q. Naqd bo'lsa 9700. Lubo joyda ko'rsinlar. Zato odam ba'zi bir joylarga o'xshab, ba'zi bir firibgarlarga o'xshab, zadnimosini almashtirilgan yoki urilgan yoki aka, ko'zimiz bilan ko'rdik. Olib kelib berdilar, biz shu narsalarni qaytarib berib yubordik. Zadnimosini almashtirgan 3 million pul uchun qilib turibdilar. Shunday viloyatlar bor, nomini aytmayman. Eshigi urilgan, eshigi. Mashin urilgan, ba'zi bir boshqa bir avtomashinalarda esa buyog'i urilgan, shu eshigi sog' qolgan bo'ladi. Shuni sotishadi, radnoy qilib qo'yib sotayotganlarini ham ko'rdik. A shunaqa avtomashinalar ana bepul arzon. 500 dollar, 600 dollar to'layapti arzoniga. Biz unaqa narsa bermayman. Bergan narsam uchun javob beraman. Любой vaqt aytganman, kraskasi chiqsa avtomashinadan 10 million kamiga beraman. Kraskasi chiqsa, urilgan bo'lsa, kilometri qaytarilgan bo'lsa 10 million kamiga beraman. Javob. Qaysi olib sotar, qaysi aka hech qaysi bu gapni ayta olmaydi. Krasiyasi bo'lsa 10 million, agar probeg qaytarilgan bo'lsa 10 million qaytib beraman. Demak, mashinalarni hammasini garantiya. Ha, любой bittasini hozir men sizga ochib ko'rsataman. Любой bittasiga avtomashinalar ham tekshirilgan. Isbotini ko'rsatish uchun esa keling, Laboni ham narxini o'tib ketaylik. Labo avtomashinamiz tan narxi naqd pulga bo'lsa 9200 dollar. Avtokreditga bo'lsa 9700 dollar. Bosh to'lovi 3600 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi esa 3 million so'mda tashkil qiladi. 3 million so'm. Jigarim. Mana Labo qancha kerak bo'lsa. Endi esa avtomashinalarimni yana bir to'la. Bir xil.
Bular mexanika, kimga mexanika kerak bo'lsa, tiqilib ketgan mexanika kelaversin. Qora qora Nexus 3 izlab yurganim uchun 2 dona qora Nexus 3 bor ekan. Bor, qora Nexus 3 ham bor, oq ham bor. Dakmun Blue. Mana kobutlar VIP to'layapti, bor, hammasidan bor. Kelaversinlar. Trekkerlar u yoqda, Gentralar. Trekker, Monza, Gentra hammasidan bor. Ey gap yo'q og'a. Avtomashinalarimga javob beraman deganimda bitta ispoti, Javlonbek. Lyuba avtomashinamda shuni ochaman. Mana aka qo'l qo'yib qo'yibdi. Kim? Kamol? Mana tekshirib. Tekshirib, qo'l qo'yib qo'yibdi. Mana Lyuba bittasini ochamiz. Lyuba, ko'ningizga yoqqanini ayting, ochamiz. Ayting, xohlagan. Xohlaganingizni ayting, ochib ko'ring o'zingiz. Qo'lim qo'yib qo'yibdi. Bu degani, mashina tekshirildi degani. Bu javob beradi. Ana shu qo'l qo'ygan odam javob beradi mashina tekshirganligi uchun. Bu odam ham o'zingizning odamingiz. Bu ham o'zimni odamim, shu yerda avtosalonda. Yana boshqa mashinani ham bitta tekshiring. Zo'r. Mana 1 2 2 qo'l qo'yilgan. Ne bo'ldi, zo'r? Bratan, ko'rdingizmi? Gapir, gapir. Men xalqimizni aldab narsa sotgim kelmaydi. Ular shuncha pul to'g'risini aytadigan bo'lsam, o'zi 12 ming, 13 ming, 12 ming, 11 ming dollarlik mashinani 14 ming dollarga, 15 ming dollarga olib turibdilar-ku, 3 ming, 4 ming salondan qimmatiga. O'shanga yarasha hech bo'lmasa bir aniq narsa olib ketsinlar bechora odamlar. O'shanga yarasha hech bo'lmaganda mana shunday komfort odamlarga choy ichib, kofe ichib o'tirganda 5-6 soatda ishlari bitib ketsin. 3000 4000 dollar davlat bahosidan qimmatiga olib turibdi odamlar. To'g'risi hech bo'lmasa shunday aniq narsa olib ketsin. To'g'risida aytishim mumkin Rahmon aka qanaqa qilib kraska. Aziz yurtdoshlar yana bitta narsani aytib o'taman. Avtosalondan avtomashina xarid qilganlaringizda ham ustoz bilan ko'rib, tekshirib olingizlar. Avtosalon degani sizlarga 100% kafolati bilan aniq narsa beradi degani emas. 10 ta avtomashinadan 2 tasida kraska chiqib turibdi avtosalondan olib turgan avtomashinalarimizda. Bunga nima deysiz? Javob? Zavod. Javob. Avtosalonga boraman. Lyuba avtosalonda aytasiz, xohlasalar birga blogerlar bilan mashinalarni bitta-bitta tekshiraman. 10 ta mashinadan 2 ta hech bo'lmaganda bitta mashinada kraska bor. Qanday qilib deb savol beringda? Qanday qilib kraska bo'lishi mumkin deb. Avtosalon qaysi? GM saloni. Lyuba GM avtosaloni. Lyuba Xorazm bo'ladimi, Surxondaryo, Qashqadaryo, Lyuba avtosalonida mashinalarini 10 ta, 20 tasidan bitta, 2 tasida kraska bor. To'g'ri gap aytasiz. Javob beraman. Bitta bizlarda chiqdi. Ya, meni Gentrada. Nechta keldi? Nechta keldi? Undaqa qaytarib yuboraman. O'zlari aytadi, aka, nech pul kamiga beray, olib qolasiz. Men salondan chiqib kelyapman dedi. Haqiqatan shogirdlarim bilan salondan olib chiqib keladilar. Endi nima qildim? Ustoni qo'shib yuboradigan bo'ldim salonga. Aytishim mumkin, qanaqa qilib salondan kraska chiqishi mumkin deb turib. Salonga trallerdan trallerga mindirguncha qirib mindiradilar. Yoki salonga tushirguncha uchar ballar bor. Hech narsaga qaramay vang etib, daje mashinani qizitmay ham olib tushadilar. O'shalar nima qiladi? Trallerdan tushirguncha qiradi. Mana buncha ballar, farqi yo'q, puli kuymaganda. Keyin nima qiladi? Pis-pis etadi, kraska qilib chiqarib tashlayveradi. Salondan oluvchi yurtdoshlarimiz ular o'ylamaydi, avtosalondan olgandan keyin ular ishonch bilan boradi u yerga. Men aniq narsa olib ketaman, kraska tegmagan narsa olib ketaman deb o'ylab borishadi. Zavodni narsasini olib ketaman deb borishadi. Ming afsuslar bo'lsin-ku, bo'yalgan 10-20 ta mashinadan hech bo'lmaganda 2-3 tasi bo'yalgan. Pitno, mana shunday bo'yalgan, ana shunaqa narsalar. Haqiqat bu. Lekin bu ideyani zo'r qilibsiz. Tekshirilgan. Qanishda Lyuboyda bor. Kraskasi borini. Lyuboy mana toza mana. Mana kraska degan joyga toza. Agar kraskasi bo'lsa, kraskasi bor deb qo'yibman. Ko'rdingiz-ku ana? Yo'q, ko'rdim. Boya kap nimasini ochdingiz, ochganingizda yo'q edi unda. Yozilgan. Lekin yozilgan. Kraskasi bor narsaga qo'l qo'yib pechat bosib qo'ymaydi-da. Xo'p, endi esa yana qanday avtomashinalar qiziqtirib turgan bo'lsa, bemalol elektromobil olib kelmaysan? Elektromobil olib kelmayman, sababi Javlonbek bitta vodiyda Sheryurak blogger degan ukamiz bor. Ismi Muhammad Rasul. U ham blogger bola.
bizni tekshirish uchun Ubala keldi bu yerga. O'ziga to'q yigit ekan, Prado'lari bor. Uni vodiyda ko'pchilik tanishadi. Muhammad Rasul degan yigit. Men shu yigitga to'g'risi tan berdim. Bizni sinash uchun 5 soatda chiqara olamizmi, yo'qmi? Sinash uchun bizdan kelib Cobalt avtomashinasini xarid qilib ketdi. İşanasmı? Nimaga bunday qildingiz degan savolni berganimda, aka oldin odam pichoqni o'ziga urish kerak, og'rimasa keyin birovga urish berish kerak degan savolga javob berdi-da. Haqiqatdan ham u sinash uchun kelgan ekan. U aytdi, aka men bir oyda sizni bilaman, 5 soatdami, 4 soatda chiqardingiz siz. Ha, uni siz bilasiz. Siz sinab o'tirishingiz. Ha, endi siz bilasiz-da, siz bilasiz. Endi bizni bilmagan odamlar bor-ku, ular bizga qiziqqan. To'xta, bu YouTube'da chiqib buncha qarilayapti, buncha gapirayapti. Yorib tashlayman, sindirib tashlayman deyapti, bunday deyapti, 3 soat, 5 soat deyapti. Bu gapir rostmi, yolg'onmi deb turib kelganda, endi siz meni necha yillardan beri taniysiz? Og'am 2 soatdan chiqarib yuborgan Toshkent. 2 soat. Rekord qo'yganman, 2 soat. Endi ba'zi joylar aytishi mumkin, aka 2 soatga biz ham chiqaramiz. To'g'ri, chiqarish mumkin bitta ikkita mashinada. Bizga o'xshab 20 ta, 25 ta mashinada bir vaqtda o'zida bir kunda o'zida eplash qiyin. Sen bo'lasiz hozir programma bo'lgandan keyin. Qanishdan hozir 40-30 ham ketaveradi. Shunday. Qulayliklardan yana bittasi, agar masalan farzandlari 4-5 sim ishlab turgan bo'lsa, lekin to'y qilmoqchi bo'lsa, yoki uyini remont qilmoqchi bo'lsa, yoki o'sha nima deydi, 5000 6000 dollarga ehtiyoji bo'lsa, 60-70 million pul kerak bo'lsa, yoki 80 millionmi, 100 millionmi, 50 millionmi, necha pul kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zlari minib yurgan avtomashinasini yana o'zlariga avtokredit qilib beraman. Bemalol kelaversinlar. Bizdan mashina olish shart emas. O'zlarini minib yurgan avtomashinasiga pul chiqarib avtokredit qilib beraman o'zlariga. Uning o'rnida ham bor. Uning varianti ham bor. Bemalol. Bemalol kelaversinlar. Xalqimizga udobstvo qiladigan yo'llarni topasak. 50 million kerak bo'lsa 50 million qilib beraman. 60 million kerak bo'lsa 60 million qildirib beraman. Oymoy foizi o'sha 27.8 rasxodlari bor. O'sha rasxodlari bilan obshisini, grafikini qizlarimiz chiqarib beradi. Rozi bo'ladigan bo'lsa, mashinani yaxshi ko'radigan bo'lsa, o'zini mashina o'ziga yoqadigan bo'lsa, yangilash shart emas. O'zini mashinasini o'ziga avtokredit qilib beramiz. Zato qanaqadir biznes qilmoqchi bo'lsa, yoki bo'lmasam kimdandir qarzi bo'lsa, yoki bo'lmasam to'y qilmoqchi bo'lsa, boshqa qilmoqchi bo'lsa, men shunday imkon. Mashinasi ham o'zida qoladi. Bir kunda qilib beraman. Aka, oddiy bir boshqa banklarga bordim. Bizga mana shunaqa shunaqa sharoit yaratib bera olasizlarmi xalq uchun? Deganimda 60 xil narsa so'radilar. 60 xil narsa. Spravkalar. Kerak emas hech narsa. Bir pasport bilan kesin bo'ldi. Kerak emas hech narsa. Qilib beramiz. Keyin aytib o'tganimdek, bu chiqarilgan video 5-noyabrgacha imkoniyatim yetsa 10-noyabrgacha ushlab turaman shu narxda. Shu narxnavona. O'tgan qala videolarimga aytganimda ba'zi bir do'stlarimiz yomon ko'rdi. Siz ko'tariladi deyapsiz, mashiningizni sotish uchun yolg'ondan qilyapsiz deydi. Mana ko'tarildi. Men sotgan bahodan to'v bersinlar endi. Yo'q. Yo'q. Arzon vaqtida olib qolinglar degan maqsadda aytilibdi. Hozirda real baholar ko'tarilgan. O'zim ham mashin bozorida yurib, 1000 dollar ko'tarildi. Mashina bozordan aytganman-da. Arzon vaqtida qolinglar, qolinglar, ertaga ko'tarilishi mumkin deb, men ham bozorda hafta bir aytibdim. Men ham bozor ko'tarilgan. Shuni ko'tariladi. Bozorda bozorda shunday. Biz uje hamma joy bilan sviyaz qilamiz-da. Qanaqa bo'lyapti, nima bo'lyapti, qachon nima bo'lyapti, hamma narsani bari bilib o'tiramiz shu yerda o'tirgandan keyin. Shuning uchun aziz yurtdoshlar, 10 so'mga olasizlarmi, 5 so'mga olasizlarmi, shu bugun nimani oldingiz, shu foydaga qoladi. 30 lar. Olding, yutding, sotding, kuyding dedi-ku. To'g'ri emasmi? Yaxshidir achchiq haqiqat, lek shirin yolg'on yomon. Ey jonginam, shu shirinlarga aldanib qolgan yomon dedi-ku. To'g'ri emasmi? Shuning uchun endi esa videoni ham tamom qilamiz. Sizni bir ujinga olib boraman, bir ujin qilamiz ikkalamiz. Nima dedingiz? Zo'r bo'lardi. Ancha vaqt bo'ldi ukamni ko'rmaganimga sog'indim. Borib bir ujin qilamiz. Har doim videomizning oxirida yurtdoshlar duo qilamiz, bilasiz-a, musofirdagilarda. Bitta duo qilib qo'yamiz, a. Ilohomin. Allohim musofirda yurgan yurtdoshlarimizni ilohim sog'-salomat, kistalari to'lib, toshib xursand bo'lib, oilalari, farzandlari, ota-onasi bag'riga
sağ salamat kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurt boshimiz omon bo'lsin. Mana shunda bizni o'ynatib, mana shunda o'ynab kulib savdo qilishga yo'l ochib berib qo'yibdi. Boshlari omon bo'lsin. 100 yoshlarga kirsinlar iloyam. Kimni ko'nglida yaxshi niyat bo'lsa, Allohim barchamizni shu yaxshi niyatlarga yetirib, har doim sog'likda ko'rishib yurishdi. Allohim nasib aylasin. Amin. Allohu akbar. Aziz yurtdoshlar, sog'likda ko'rishguncha Lider Auto City bilan birga qolasizlar. Test Drive kanaliga like bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar. Kommentariya yozadigan joyda Lider Auto City'ning internet tarmoqlari bo'ladi do'stlar. O'tib obuna bo'lib qo'ysangizlar xursand bo'lamiz. Aga, sizga ham katta rahmat. Joning sog' bo'lsin. Charchamang yangiliklar yaratishda. Zoir aga. Bizni kuzatib boruvchilar, sizni chin yurakdan sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman. Sog' bo'lingizlar.